Safarga chiqib amirul mo'minin yo'lda ketayotsa hamma odamlarni ham yaqin odamlari bo'ladi, boshqasi bo'ladi, dardini aytadigan, hazil toyib qiladigan amirul mo'mininni shaxmat o'ynagisi kelib qolibdi. O'zini yaqin 2-3 odam bor ekan, shaxmatini qo'yib olib, endi hamma ko'rib tursa, endi bular shaxmat o'ynab o'tiribdi, xalqni kim qaraydi degan fikr kelmasligi uchun o'zlari o'ynab o'tirgan ekan, bir odam kelib qolibdi yaniga. Darrov ustini bekitib qo'yibdi bu shaxmatni. Amirul mo'minin shaxmat ustini bekitib qo'yibdi. Sherik aka buyoq buyoqqa qarab suhbatlashgan odamga o'xshab turishyapti. Haligi odam kelib amiril mo'minindan so'rabdi: ey amirul mo'minin, mo'minlarni boshchisi, meni qarzim ko'payib ketdi, imkon bo'lsa meni qarzimni to'lasangiz, bersangiz deganda, birinchi savoli: Qur'onni yodlaganmisan? debdi. Qarang, qarz olish uchun ham Qur'on yodlash kerak ekanda. Ozgina yodlab olsangiz keyin beradi qarzni ham, yodlamasangiz bermaydi. Qola kamma aka minal Qur'on, Qur'ondan yodlaganmisan? dedi. Deganda, yo'q, Qur'on yodlamadim debdi. Hadis yodlaganmisan? debdi. Ana o'zinglarga sob ko'ringlar hozir shu narsani. Siz bilan menga hech kim qarz bermaydi endi. Hadis yodlaganmisan? debdi. Desa, yo'q, men hadislardan yodlamadim debdi. Ata'rifu she'r ayyamal arab, arablar yozishdan oldin yoddan aytib yurgan she'rlardan bilasanmi? debdi. Deganda, yo'q, arablarni yoddan yodlab yurgan she'rlardan xabarim yo'q ekan debdi. Nechta maqol bilasan? debdi. Hech bo'lmasa sen maqol bilmayman degan ekan, hali bekitib qo'ygan shaxmatni ustini ochib, kel shaxmatni qo'y o'ynalik deyotgan sherigiga. Desa, yonidagi odam: ey amirul mo'minin, bu ko'rib qoladi, bu ertaga chiqib gapiradi, bu hech kim emas ekan u, debdi. Bu hech kim emas ekan u, debdi. Qur'on yodlamagan bo'lsa, hadis yodlamagan bo'lsa, she'r yodlamagan bo'lsa, maqollarni ham bilmasa, bunga qarz ham bermaymiz, shaxmat ham o'ynab o'tiraveramiz buni yonida, bunga e'tibor qilma, qayerga keluvdik, davom etaylik, deyotgan ekan. Yana bir safar o'sha amiril mo'mininni huzuriga bir kishi kelib: ey amiril mo'minin, ey mo'minlarni amiri, qarz bering, debdida u ham. Endi puli ko'p deb o'ylaydi o'sha ko'zi. Qarz bering deganda, Qur'oni Karimdan qancha yodlagansan? debdi. Desa, Qur'oni Karimdan yodlamaganman, debdi. Qur'ondan yodlamagan bo'lsang, senga beradigan qarzimiz yo'q. Vazirini yordamchisini chaqirib, mana uni ayt, Qur'onni yodlab kelsin, keyin qarz beraylik. Qayerda yuribdi bu? Qur'onni yodlamasin deb haligi odamga qo'shib qo'ygan ekan. Bir yil vaqt bilan. Bir yil vaqt bilan. Uchinchi aytiladigan narsa Qur'oni Karim haqida: Injil degan kitob bor. Qaysi payg'ambarga berilgan? Iso alayhissalomga. Mana shu Injil kitobi necha yilda buzilib ketdi? Hozirgi ko'tarib yurilgan injillar, bibliyalar birortasi nisbati yetib bormaydi Iso alayhissalomga. Podshohlar so'zi qo'shilib ketgan, ba'zi so'zlar olib qo'yilgan. Necha yilda buzilib ketdi? Iso alayhissalom dunyodan o'tgandan keyin uzoqqa bormadi-da, tarixlar har xil aytilgan, bir pasda buzilib ketdi. Qur'oni Karimni tushganiga necha yil bo'ldi? Bu yil nechinchi hijriy yil? 1439 yil. Qur'oni Karimni tushganiga 1450 yil bo'pti, chunki hijratdan oldin tushgan, hijratdan ilgari tushgan. O'sha tushgan vaqtdan bugungi kunimizgacha Qur'oni Karimni biror bir surasi o'zgarib qoldimi? Biror oyati o'zgardimi? Bir harfi o'zgardimi Qur'oni Karimni? O'zgarishligi ham mumkin emas. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda: inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun, dedi. Mana u Qur'oni Karimni biz tushirdik, deyapti. Va Qur'oni Karimni biz o'zimiz hifzu himoyamizga olamiz, deyapti. Shuning uchun, deydi ba'zi bir ulamolarda qiziq so'zlari bor ekanda, shuning uchun musulmonlarni ulamolari beg'amda, bemalol yurishaveradi. Nima sababdan? Kim qancha harakat qilmasin, Qur'on o'zgarmaydi. Biz bu narsaga ko'p g'am qayg'u ham qilmaymiz. Nima sababdan?
Alloh taolo Qur'oni Karimni saqlab qo'yishlikdan hijolat bo'lmanglar deyapti. Sizlar boshqa tarafdan hijolat bo'linglar. O'qiyapsizlarmi yo'qmi? Ma'nosini tushunyapsizmi yo'qmi? Hayotingizga tatbiq qilyapsizmi yo'qmi? Tafsirini o'qiyapsizmi yo'qmi? Shunisini biling. Men deyapti Alloh taolo. Qur'oni Karimni biz tushirdik va Qur'oni Karimni biz o'zimiz hibzu himoyamizga olamiz degan oyatni tushirib qo'ydi. Shuning uchun Qur'onni hibzi himoyasiga ba'zi bir joylar ozayib qoladigan, ba'zilari ko'payib qoladigan degan so'zga bizga uncha harakatimiz yo'q. Bu bizi bo'ynimizdagi vazifamiz emas. Fransiyalik Yusuf deb ismini o'zgartirgan Al-Qotis Tifit degan bir inson bor ekan. Qur'oni Karimni birinchi oyatini o'qib turib islom diniga kirib ketgan. Alif lam mim zalikal kitobu la rayba fih degan joyini o'qib islom diniga kirib ketgan ekan. Alif lam mim bu so'zlarni tafsirini mufassir ulamolarimiz ham aytib berisha olmaydi. Faqatgina Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Arab tilida huruful mutaqatti'a deydi. Uzilgan yoki kesilgan yoki arab tilidagi ko'p ma'noni anglatmaydigan harflar. Tafsirini eng mashhuri mana bu harflar bilan Qur'oni Karim boshlanadi. Qari imkoninglar bo'lsa davom ettiringlarchi degan ma'no. Ikkinchi oyatida zalikal kitobu la rayba fih deydi Alloh taolo. Mana bu kitob bu kitobni boshdan oxirigacha shubha yo'q deyapti. Yusuf Qotisifit aytadi, men umrimdan qancha kitob o'qigan bo'lsam, birortasini boshiga shu o'qiyotgan kitobingizda shubha yo'q deb yozib qo'yganini ko'rganim yo'q deydi. Faqat Qur'oni Karimda ko'rdim deydi. Qur'oni Karimda ila ko'ryapman. Demak, bu kitobda shubha yo'qligini Robbisi aytayaptimi? Demak, Robbisida ham shubha yo'q. Islom diniga tushibdimi? Bu dinda ham shubha yo'q. Men islom dinini qabul qildim deb mana shu odam islom diniga birinchi oyat o'qib kirib ketgan ekan. Biz musulmonlarda Qur'oni Karimning qadri yo'qda ancha tushib qoldi. Alloh taolo kechirsin mana shu so'zlarimizga. Qur'oni Karimning qadri tushib qoldi. Qur'oni Karimning qadridan ko'ra futbolning qadri ko'tarilib qoldi. Qur'oni Karimning qadridan ko'ra bitta-ikkita u yoq bu yerdagi odamlar bilan suhbatlashishning qadri ko'tarilib qoldi. O'zimizga mahkam bo'laylik. Qur'oni Karimni o'qiylik. Qur'oni Karim mana qalbga nur bo'ladi. Va insonning yuziga nur bo'ladi. Fazilatlari juda ko'p. Qabrda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrda Qur'oni Karim shafoat qiladi, qabr azobi bo'lmasdan turadi deydi. Mulk surasiga bitta sura. Va qiyomat kunida ma'assafaratil kiromil barara shunday farishtalar borki, haligi farishtalar bilan birgalikda jannatga to'g'ridan-to'g'ri ketasiz deydi. Endi Qur'oni Karimda ba'zi bir yerlar bizga osonga o'xshab tuyulishi mumkin. Hozirgi aytganimizdek alif lam mim, alif lam mim yoki yasin yoki nun yoki qof deb boshlangan suralar bor. Musaylamatul kazzob degan odam chiqqan tarixda. Nima sababdan kazzob deyilsa, men payg'ambarman deb olganda u. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan uchrashgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tushgan ba'zi bir Qur'oni Karimning oyatlarini o'qib turib, o'zicha bu ham o'zgartirmoqchi bo'lgan. Qur'on oson degan odamlarga, o'sha zamondagi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga alam taro kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil oyatlar Fil surasi tushganda Musaylamatul Kazzab menga ham Fil surasi tushdi dedi. O'ziga o'xshagan odamlar o'ziga ergashadi-yu, hammani ham o'ziga o'xshaganlar o'ziga ergashadi. An-nasu ala shaklatihim deydi, insonlar o'ziga o'xshaganlar bilan hayotda birga yuradi doim. Musaylama Kazzab ham o'zini atbo'lariga ergashganlarga Fil surasini o'qib berdi, o'zini Fil surasini. Al-filu mal-filu va ma adraka mal-fil. Zaylun qasirun va khurtumun tawil. Fil, fil aytib beraymi nimaligini deb o'qib beryapti. Qur'oni shunaqa ekan. Qisqagina dumi bor. Uzungina xurtumi bor deyapti. Ana uni eshitgan odam nima deydi? Nima ma'no chiqdi? Undan nima ma'no chiqdi? Yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ba'zi bir mevalar haqida anor, uzum va fawakiha mevalar degan oyatlar ko'p. Tushsa Musaylamatul Kazzab menga olma degan sura tushdi dedi. At-tufahu mat-tufah boshlanishi ham bir xilda buniki. Olma, olma,
yana shunga o'xshagan bir narsalar degan so'zlarni aytdi. Vartah fasalli robbika vartah. Olmani ye, salqinga borib dam ol deyapti. Qur'oni Karimda boshidan oxirgacha olmani yeb dam ol degan oyat bormi? Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo fa'tu bi surati min misli. Qo'llaridan kelsa bir odam Qur'onga o'xshagan bitta sura keltirsin dedi. Bu birinchisi. Ashra ayat dedi. Keyin qo'ldan kelsa 10 oyat aytsinchi dedi. Bu ikkinchisi. Uchinchisida Alloh taolo fa illam taf'alu va lan taf'alu. Sura oyat keltira olmadinglarmi? Va keltira olmaysizlar ham deyapti. Hech qaysi inson eng arab tilidagi shoir, arab tilidagi eng mutaxassis balog'asi kuchli bo'lgan inson bitta sura o'ylab topa olmaydi. Shuni Alloh subhanahu va taolo aytadi. Va lan taf'alu. Qo'linglardan kelmaydi va surani tushira olmaysizlar deb. Ma'nosi sizlarga Qur'oni Karim tushdimi? Shuni o'qib tilovat qilmaysizlarmi deyapti. Va oxiru da'vona anil hamdulillahi robbil alamin.